O'chtirmayotganim. Sabab? O'chiring, bo'ldi. Mumkin emas, tergov siri bu. Qanaqa tergov? Tergov tugagani? Tergov tugagan, lekin ommaga oshkor deb. Kim aytdi? Qaysi qonunga asosan? O'chiring, bo'ldi. Yo'q, o'chirmaydi. O'chiring. Qonun bilan asoslantirib bersa, o'chiradi. Agar sizni Biz prokuror qabuliga kiramiz. Bo'ladigan bo'lsa, Qarang, bir aka. Yuring. Aka. Mana buni izoh olasizmi, yo'qmi? Olib ketmasin. Qarang, siz Shuni ham keyin Hop. Press-klubimiz bor, Hop. o'sha murojaat qilasiz. Qaysi qonunda yozilgan? Faqat shu matbuot xizmati orqali ma'lumot oladi jurnalistlar, qayerga Tergov yozilgan? sirini oshkor qilyapsiz. Qanaqa Tergov tergov siri? tugatilgan-ku. Tergov sirini oshkor. Qanaqa tergov siri? Siz hali tergov ketayotganida xabaringiz bormi? Qaysi tergov haqida gap ketyapti, xabaringiz bormi? Bo'ldi, bu yerda hozir kamera mumkin emas ishlatish. Sabab? Qaysi qonunga asosan Mumkin mumkin emas. emas? Qaysi qonunga? Qonun bilan asoslantirib bering menga. O'chiradi. Qonun bilan asoslantirib bering, o'chiradi. O'chiring. O'chirmaydi. Siz nimaga aralashyapsiz? Nimaga aralashmayman? Siz kimsiz o'zi? Siz avval o'zingiz tanishtiring, keyin man Siz tanishtirib. kimsiz? Siz o'zingiz tanishtiring, man tanishtirib. Kimsiz o'zi? Ommaviy Siz axborot men bilan vositasi to'xtab turing. xodimi aka. Siz men bilan muloqotga kiryapsiz. Hujjatingiz bormi? Siz men bilan Aka, to'smay turasizmi? Qani, ko'rsating. Siz avval o'zingiz So'nggi tanishtiring, keyin qo'l. ko'rsataman. Ha? Siz avval o'zingiz tanishtirsangiz, keyin ko'rsataman. Yo'q. Qaysi qonunda съёмка qilish mumkin emas deb yozgan? Bo'ldi, man bilan hozir gaplashyapsizmi? Bo'ldi, bular bilan gaplashiladi. Bo'ldi. Nima yo'qsiz? Kameramizni olib chiqamiz, aka. Ko'rsat hujjatingni. Ko'rsat. Ne sansiroz? Nima sansiryapsiz mani? Nima Ne sansiryapsiz? sansiroz? Ko'rsatmang. Mana, tanishtiring o'zingizni. Yo'q. Ko'ring. Birinchi tanishtiring o'zingizni. Ko'ring. Nega? Parovoz hujjat. Siz bilan muloqotga kiryapti, men tanishtiryapman. Chiqing, tashqari. Kamerani to'smang, aka. Bular qarang. O'ching. Nimasini to'sam? Siz kimsiz o'zi? Siz Ommaviy o'zingiz axborot tanishtiring, vositasi tanishtiradi. xodimiman. Qani, bitta ko'ring hujjatingizni. Yo'q, avval Tanishtiring o'zini o'zingizni. tanishtirsin. Ko'rsating. Aka, menga teginmang, maylimi? Kim tegyapsiz? Nimaga harakat qilyapsiz menga teginishga? Harakat qilmang menga teginishga. Qo'lingizni o'chib tegizmang. Tegdimmi hozir? O'zingiz tanishtiring, aka. Bir sizdan so'rayapsiz, tanishtiraymi, tanishtirib o'zim. O'zlarini ko'rsatsinlar hujjatlarini. Ko'rsataman, qo'limda turibdi mana. Keling aka, salom Nima qo'l turibdi? Assalomu alaykum. Jamshid, prokuratura inspektori. Kapitan Jo'rayev. Man sizni man davlat tashkilot idorasiga nima qilibsiz? Kimsiz? Nima qilib yuribsiz? Ommaviy axborot vositasi xodimiman. Taqdim qiling, aka. Bitta ko'raylik, kimsiz? Qaysi tashkilotdansiz? Taftish uz axborot agentligini maxsus muxbiriman, Yo'ldashev Azizjon, ushamang. Yo'q, anavi qilmang, qimirlatib. Bo'ldi, ko'rsataman o'zingizga. Qilmang, man Mana. mana shuni ushlab turing. O'qib oling, aka. Ushbu guvohnoma egasi. Biza bilan kim muloqotga kirsa, o'zini tanishtirmasdan avval do'qqiz Rasmga qilishga olish, aka, o'tyapti. mumkin emas rasmga olish. Ko'rsating bitta. Rasmga olish mumkin emas, aka. Rasmga olish mumkin emas. Sizga mumkin, bizga mumkin. Man sizni guvohnomangizni olganim yo'q hali. Man sizni guvohnomangizni olganim yo'q. Ko'rsating. Aka, bular bilan Ko'rsatdim. muloqot kirishga majbur emas. Ha, sizga mumkin, bizga mumkin emas. Siz o'zingiz tanishtiring. Sizga mumkin. O'qing, ko'ring, yozing. Shu yerda tanishtiring. Tanishtiring. Nima xalaq berasiz Davlat tanishtirishga? tashkiloti. Shu yerda Davlat tanishtiring. emas, Nima xalaq bitta berasiz? davlat.